Mandan ayirgan narsani nomi pul ekan. Bilaman hozir to'xtatganim misal cho'g' ekan. Bo'ylaga hayot kambag'allarga achchiq ekan. Har qanday holda ham onajon sevgisi chin ekan. Odamzod hattoki shunchalikka borarkan. Och qolsa inson hayvon kabi xiyonat qilarkan. Ancha murakkab hozir ishonish kimgadir. Shu sabab menda kurash hayot bilan birga bir. Hayot oldi qasos qaramanda bor hammasi. Axir qog'oz deya xiyonat qilgan san emasmi? Men bilan nima ko'rding befoyda she'rlarimmi? Men ko'rdim faqat onajonim ishonganini. Ming la'nat sani uchratgan kunimga jonim. Hattoki shayton hijolat yoningda vijdonan. Labingdan tomar yolg'on tomchi tomchilab. Endi sani uyg'otadi begona qo'llar erkalab. Ey hayot bilan kurash, hech kim yordam qo'lin cho'zmas. Ey hayot bilan kurash, taslim bo'lish kerak emas. Bir deganda ketdi hammasi qolmadi hech nima. To'ladi dardga varoq lekin topilmadi hech kim ham. Suyangani bir yilga yokida hamma qarshi chiqqanda san bilan qoladigan inson va boringcha seni sevadigan. Tanidingmi men o'sha oynada ko'rgan aksingman? Tanidingmi men o'sha san bilan qolgan insonman? Tanidingmi men seni yiqilganingda turg'azdim? Tanidingmi men seni yolg'iz qoldirmadim aslo. Senga katta rahmat, o'zingni yo'qotmading va harakatdan to'xtab qolmading. Lekin sof muhabbatingni saqlab qololmadingmi? Afsuslanma agar bo'lganda chin ketmagan bo'lardi sevganing. Hammasi qara endi boshqacha. Sani mazax qilganlarni ko'zlari to'ldi yoshgacha. Kurashganing o'zingga va yolg'iz Allohga ayon. Bu yo'lda qancha yaqinlarni yo'qotding shu yoshgacha. Toshgacha aylandi qalb bu kurash davomida. Topding hammasini lekin topilmadi baxt. Kurashdan to'xtama hali bu hayot sinovida. Har doim o'zing uchun top kulishga sabab. Ey hayot bilan kurash, hech kim yordam qo'lin cho'zmas.